Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz ashaddiy obunachilari, akalar. Bugun hafta kuniga chorshanba, 18 fevral 2026 yil. Biz video syomkalarimizni o'sha arzonchi Doniyor akamlar mini qo'y fermalaridan olib boryapmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, akalar, ukalar. Charchamay turibsizlarmi? Ramazon oylari muborak bo'lsin barchalaringga. Xudo xolasa bugun qo'ylar yaxshisini olib keldik, Obidjon. Xudo xohlasa Xudo xolasa qo'ylar dangillab turgan qo'zilardan olib keldik. Qo'ylar qarang. Hammasi bir partiya Bir ekan, partiya xudo xudo xolasa xohlasa. 7 dona. Ma'lumotlarni aytib Yetti o'tamiz, xudo dona. xolasa tani joni sog'. Yosh oyliklari qanaqa bular? Doniyor aka? 11 oylik. 11 oylik. Obidjon, bular qo'zi o'tgan yilgi sog'liqlar. qo'zilar-da, bular bu yilgi emas, bular o'tgan yilgi. Jullarni olib To'qli chiroyli qilib sog'liqlar. Ramazon oyiga hammalariga yaxshi Mana qo'ylar akalar. olib tavsiya qildik. Xudo xohlasa akalar, mana bir qari junni ichida emas qo'ylarimiz, Hamma juni juni olingan. qo'ylar, Obidjon, tayyor qo'ylar boqishga. Tayyor. Hammasi qo'zi sog'liqlar Hammasi bular. qo'zi. Ishagi yo'q buni ichida, hammasi qo'zi bular. Bo'ylarini nechiga beramiz Bular bulardan? 75 ga olishaveradi, Obidjon bular. Bo'ylari 75 plyus, xudo xohlasa 75 ga akalar. olishaveradi. Bir joyga bo'lsa, xudo xohlasa 75. yo'lida qilib beramiz bugun. Bak, bak. Mana akalar, hammasi to'qli yosh. Qo'zi sog'liqlar, hali tish buzmagan ha birortasi Yo'q, bularda hali. tushunmagan, Obidjon, bular hammasi Tish qo'zi bular. buzmagan. Yeb 11 ich, oylik. yeb ichish sog'liqlari zo'r, Yeb ichish xudo sog'liqlariga xohlasa. bir hafta garantiya, xudo xohlasa, joniga garantiya bermaymiz. Yeb ichishiga bir hafta faqa chiqib qoladi. Faqa. Hop, yeb ichish sog'liqlari zo'r, xudo xohlasa akalar. Mana akalar, hammasini dumba razrezlari ham zo'r. Hop, endi bularni hamma gap narxida, Doniyor aka, narxini nechi puldan qilib beramiz bularni? Obidjon, doim o'z yo'lida qo'yyapmiz-da narx-navolarni. Bu Ramazonga bugun yana ham sindirib beramiz narx-navolarni. Ro'zai Ramazonga aksiya Bittadan qilamiz, layk xudo bosib tursa xohlasa. bo'ldi, otangga rahmatga qo'llab-quvvatlab tursa bizni, xudo xohlasa bulardan Xudo seroq, xohlasa. xudo xohlasa tagi bor bulardan yana. Aha. Narx-navolar, Narxchi. Obidjon, bularga 5,5 5 emas, Obidjon. Aha. Bularga 48 dan o'tib ham beramiz. Bir joyga olishsa. 4 million 800 ming 4 million so'mdan 800 ming so'mdan bir joyga olishsa 48 dan yetkazib olib borib beramiz, xudo xohlasa sog' salomat. 48 Buni uni dan 5 dan bering, u 5,5 dan bering emas ular. Xudo xohlasa yo'lida. Kami ham bor yana, xudo Kami ham xohlasa. bor, o'tib ham beramiz, xudo xohlasa. Mana Oz akalar, o'tib beramiz. hammasini- Ko'p emas o'zi. Chiroyli narx qo'yyapmiz o'zi qo'ylarga. U Quloq ko'p boshlari. qo'yarga yo'qmiz. Quloq boshlari ham but-butun mana akalar, hammasini kesilmagan. Hammasini qulog'i butun. Yiltir qo'ylar akalar, mana kashtan qo'zilar. 4 million 800 ming tanlab olishgachi, Doniyor aka, plyus minusi bo'ladimi? Plyus minusi bor, Obidjon. Plyus minusi bor akalar, Plyus minusi bor, tanlab olishga. O'zi bir joyga bo'lsa 48 dan Bir- o'zi bir kishini qo'y, Obidjon, qo'ylar. O'zi bitta Bir qo'y kishi qilib olaman qo'y degan qilib odamni qo'yi ekan akalar, xudo Junni ham xohlasa. oldirib olib qo'yilgan ekan o'zlari. Mana akalar, qo'ylarimiz xudo Bular xohlasa. o'zlari ham o'ta go'zal jonivorlar. Hammasini qulog'i butun ekan, a, qo'ylarimiz. Qulog'i butun hammasini. Quloq boshi butun akalar, mana marjonlari ham bor ekan akalar, mana ko'ringlar. 4 million 800 mingdan bir joyga bo'lsa xayri ham bor. Bo'lsa xayri bor. Dastlabkasi Rastabkasi ichida bo'ladi, Toshkentgacha xudo Dastlabkasi xohlasa. vodiy bo'ylab Toshkentga to'g'ri. Toshkentgacha undag'ini kelishilgan Besplatni holatda. undog'i kelishiladi akalar. Telefon qilasizlar, xudo xohlasa ish bitadi akalar, mana qo'ylar. Ikkinchi partiyamiz ham bormi, Doniyor aka? Ikkinchi partiyamizga ikki dona chiroyli qo'yimiz bor. Bo'ldi akalar, Ular yo'qolsa. ikki tishdan ular. Biz yo'qmasa ikkinchi partiyamizga ketdik akalar. Ikkinchi partiyamizga akalar mana bundaqa yosh Noyoblaridan bo'g'oz. keldi, Obidjon. Mana akalar, bo'g'oz Naq qo'ylarimiz bo'g'oz ikkalasi ham. Mana yelinlari o'zi yelin solyotibdi akalar. Obidjon, mana garantiya bo'g'ozlari, mana idishlari ham. Mana akalar. Hali bu birinchisiga. Birinchisiga xudo xohlasa. Obidjon, bu hali shakka ham chiqarmagan. Qo'zimi qani? Qo'zi Isboti mana. Mana shuni ko'rsatib Mana ketaylik qarang. aka. Mana Mana akalar, hali qo'zi. Qo'zi narsa. Bunisini qarang, jonivorni. Bunisi Endi eshakka chiqardi. eshak, ikki tish akalar. Ikkalasi ham naq bo'g'oz, Obidjon, qo'ylar. Akalar, Qo'ylarni qarang, quloqlarini ham. Haybat qo'ylarimiz akalar mana. Mana quloqlarini ham qarang, jonivorni. Kashtan Quloq boshlari. Ha, bular but-butun. onalari ham o'ta vahima qo'ylari, Obidjon, qo'ylarni. Xudo xohlasa bularni Qo'ying yosh bormi oyligini desa bor. ko'rsatdik akalar. Qo'ying bormi desa bor deydigan qo'ylar, xudo xohlasa ikkalasi ham. Mana dumba razrezlarini ham ko'ringlar akalar. Hop. Yosh oyliklarni aytdik. Bo'ylari nechi bularni endi, Doniyor Bo'ylari aka? 85 ga olishaveradi obidjon. 85. Ha. Xudo xohlasa mana oshiq ham chiqadi akalar, bo'ylari mana qo'yimizni qaranglar akalar. Hali qo'zi narsa bu akalar, hali bunisi eshakka o'tibdi, ikki tish. Bunisi ikki tish, bunisi qo'zi hali obidjon. Qo'zini Mana qarang, o'tta polvon yelkalari ham onasi ham juda katta qo'y shekilli buni. Onasi ham $1000 oshiqroq bo'ldi, onasi ham. $1000 oshiqroqqa sotilibdi onasi akalar. Mana qo'yimiz. Murdalarni ham qarang, murdalarni ham. Mana akalar. Yuziga ham bitta layk bosib ketadigan ekan akalar. Mana jonivorni qarang. Hali qo'zi, hali tish buzishga ham kelmayapti akalar. Hop, bularni bo'ylarini aytdik, yoshlarini aytdik. Xudo xohlasa ikkalasi ham naqd bo'g'oz qo'ylar ekan. Bunalarni qarang obidjon. Mana akalar, Toza simjun. toza simjun. Aldanib tashdan qolishmaydi. degan qo'yimiz. Aldansa Mana ham yoshga shularni aldanadi. xohlasa Bizda Xudo xohlasa yo'lida qilib beryapmiz, qo'ylarni ma'lumotlarni chiroyli qilib o'qib chiqarib beryapmiz. Pullar o'zlari bilan ketishadi Xudo xohlasa. Pullarni ham, bularni ham yo'lida qilib Yo'lida aytib qilib Xudo pullar. xohlasa ikkalasini Ikkovini bir joyga olishsa bor bir obidjon. joyga olishsa, Xudo xohlasa. U 7,5 7 betdi yo'q obidjon. Aha. 7dan o'tib beramiz. Nechi puldan o'tib berasiz buni endi ikkalasini? Obidjon Mana aka, ikkovi 500 ming so'm o'tib beramiz obidjon. 500 ming so'm. 500 ming Kammasmi? so'm. Yana o'tib beramiz obidjon. Bo'larini, bitarini aytib qo'yaman Bo'larini. Doniyor aka bularni yoqasan. 13 ga chiqarib beramiz obidjon ikkovini. Ikkalasini bir joyga olishsa, Bir joyga olsa 13 13 13 millionga chiqarib beramiz ikkalani olsa. Akalar mana. Maza qilib oqishadi qo'ydan. Xudo xohlasa Sinovdan ikkovi ham o'tilgan qo'ylar. yeb ichish sog'liqlari zo'r, Xudo xohlasa akalar, sinovdan o'tgan. Mana akalar qo'ylarimiz. Xudo xohlasa 13 million so'mga ikkovi bir joyga Bo'lsa, bo'lsa, bir joyga olsa yetkazib olib borib beramiz. Toshkent bo'ylab Bu yetkazib qo'zisini olib beramiz aka. olishamiz desa, ammo pelish minishlari bor ammo obidjon. Bag'ini Bittadan- o'tib ketaylikda buni. Ha, Bu qorasini addini chiqarib bering deyishsa, endi bittasiga yetadigan pul bo'lishi mumkin, endi bilib Ha. bo'lmaydi. Bunisini o'zi bo'lsa, addini bo'lsa, bunisi pelish minishlari bor ammo. Plyus minusi bor akalar, Xudo xohlasa. Telefon qilasizlar, ish bitadi akalar, Xudo xohlasa. Mana ikkalasini o'zi bir joyga oladi aka, bo'y basti. Ikki tish qo'zi variantidan akalar. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Ish Maza bitadi, qo'ylar, Xudo obidjon xohlasa. qo'ylar. Mana Ammo mana shu qo'zi haqiqiy zo'r ekan akalar. onasi ham $1000 ga sotildi jonivor qo'zini qarang. Mana qorin solib o'zi lapillab janar akalar mana. Qo'ylar O'zi yelinlari bormi desa, bor ko'rinyapti deydigan akalar, qo'ylar mana. Xudo xohlasa. Mana akalar qo'ylar ko'ringlar. Ikkalasi ham qorin solyapti.